Zamonaviy kasb faqat IT emas, har bitta kasb zamonaviy bo'lishi mumkin. Bunga faqat zamonaviy yondashilsa kifoya qiladi inshaalloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Kamina Mo'minov Abdurahim 12 yildan beri yog'och o'ymakorligi sohasida ishlab kelganmiz. Lekin nimaga biz aynan zamonaviy kasb dedik? Hozirgi kunda har bitta kasblar yildan yilga zamonaviylashib, texnologiya har xil uskunalar kirib kelyapti. Shu qatori hunarmandchilikda, yog'och o'ymakorligida ham zamonaviy uskunalardan foydalanishga o'tilyapti. O'zimizda yig'ilgan azgina bo'lsa ham bilimimizni o'rgatishga harakat qilamiz. Bunda boshidan boshlab o'ymakorlikda chiziladigan birinchi guldan boshlab kichkina darslar qilib YouTube sahifamizga joylab boramiz. Ko'ringlar, farzandingizga, jiyaningizga yoki o'zingizga qiziq bo'lsa chizib harakat qilib ko'ringlar, rasmini bizga tashlasanglar, hatto kamchiligini ko'rsatib o'rgatishga harakat qilamiz. O'yish jarayoniga kelganda qiziqsanglar, amaliy o'yishni ham o'rgatamiz inshaalloh. Kuzatib boringlar, sahifamizga obuna bo'lib qo'yinglar.